Assalomu alaykum azizlar. Tushda fil ko'rish. Agar tushingizda katta bir filni ko'rsangiz va u sizga qarab kelayotganini ko'rsangiz, mol-mulk sohibi bo'lishingizga, agar bironta kutgan pulingiz bo'lsa, shu pulni olishingizga ishorat qiladi. Agar turmush qurmagan yoshlarimiz shu turmush qurish arafasida bo'lsa, shunaqa fil ko'rsa, agar qizlar agar shunaqa tushda fil ko'rsa, turmush qurishlariga va turmush quradigan insonni kuchli bo'lishlariga, moddiy, ma'naviy kuchli bir inson bilan turmush qurishlarini anglatadi. Agar bo'ydoq yigitlarimiz shunaqa tush ko'rsa, tushlarida filni ko'rsa, turmush qurishga va turmush quradigan shu qizni xayrli bir qizligini, ya'ni xayrli olib kelishini va shu qizni hurmatidan Alloh taolo shu yigitni ham rizqini barakatli qilishini, yana ham rizqini orttirishini bildiradi. Agar tushingizda filga minib olganingizni ko'rsangiz, bitta murodingizni albatta ro'yobga chiqishini, amalga oshishini, agar talabalar shunaqa tushida bir filga minmoganligini ko'rsa, siz tasavvur qilmagan darajada obro'li, martabali bir inson bo'lishingizni ishorat qiladi. Agar filga ovqat berayotganingizni ko'rsangiz, juda ham ko'p xayrli ishlar, saxovatli ishlar qilishingizni, savobli ishlashingizni anglatadi. Agar fil o'ng oyog'ini o'ynatayotganini yoki ko'tarayotganini ko'rsangiz, otangizdan, ota tarafingizdan yoki otangizdan kuch, moddiy, ma'naviy kuch olishingizni, ya'ni otangizni sizga katta yordami tegishini, kuch berishini ishorat qiladi. Agar fil chap oyog'ini ko'tarayotganini yoki qimillatayotganini ko'rsanglar tushingizda, qarindoshlaringizdan amaki, amma, xola, birinchi darajali qarindoshlardan ko'p foydali ko'rishingizni, yordamlar ko'rishingizni anglatadi. Agar filni tezgina ko'rsanglar, qoladigan bir boylikka erishishingizni va bu boylikni umringizni oxirigacha sizga yetishini bildiradi. Keyin umringizni ham uzunligini anglatadi va tushda filni tishini ko'rish ham tez kunda sizga keladigan katta boylikni va bu boylikni umringiz oxirigacha yetishini anglatadi. Tushda fil ko'rish bilan aloqali shu. Hammaga tushida fil ko'rishni nasib qilsin deyman, chunki juda ham xayrli, yaxshi tushlardan bittasi tushda fil ko'rish kutchi murodni anglatadi. Yaxshi qolinglar, Allohga omonat bo'linglar.